121 kvadrat, 3 xona, новостройка, евро remont, hamma mebel texnikasi bilan Chilonzor 17-kvartal. Qani, ketdik. Kirish koridorimiz, bu yoqda bolajonlar yotoqxonasi joylashgan. Bu yoqda keng va shinam ota-onalar yotoqxonasi joylashgan, o'zini konditsioner va televizorlariga ega. Гардеробный shkaflarini ko'rdinglar. Xonadonimiz birinchi qavatda joylashgan. Bu yoqda o'zini umumiy санузел qismi joylashgan. Kirish прихожка miz, ko'rib turganinglardek, bu uyimiz dupleks variant. Uyimizni mo'ljali Parlament kafesi. Холодильник larini ko'rdinglar. Bu pastki qavatini mehmonxona yoki ofis sifatida foydalansanglar bo'ladi. Oshxona qismida barcha mebel jihozlar joy-joyiga joylashtirilgan. Котельный qismlarini ham ko'rdinglar, qimmat va sifatli materiallardan remont qilingan. Konditsioner va ko'chaga qaragan oynalariga ega. Bu yoqni кладовка sifatida foydalansanglar bo'ladi. Pastki qavatda ham o'zini domofonlariga ega. Aytib o'tganimdek, uyimiz umumiy maydoni 121 kvadrat metrdan iborat. Дом imizni pastki qavatida o'zini shaxsiy парковка siga ega. Uyimiz narxi 130 ming dollar.